Assalomu alaykum barcha barchaga. Xayrli kech. Futbol kunlari boshlanyapti. Jamoalarning joylashuviga e'tibor qaratamiz. Maydon egalarida Begimqulov, Po'latov qanot himoyasida Jo'rayev va Ikich markaziy himoyachi sifatida o'ynaydi. Nihayev, Ortiqboyev, tayanch zonasida Norxonov, Rahimov qanotlarda, Iminov hujum ortida, Jo'raboyev oldingi chiziqda. 4-2-3-1 desek bo'ladi. Olimpikda Begimov, Mirsaidov qanot himoyachilari, Rahimjonov va Zevadinov markaziy himoyada, yarim himoya uchligi Muxtorov, Ibragimov, Jo'raqo'ziyev, Akromov, Odilov, Esanov oldingi chiziqda. 4-3 yapman. Esanov va Odilov ham o'zaro joy almashib uchrashuvni o'tkazishi mumkin. Start berildi. Faqat Begimov qolgan orqa chiziqda. Yaxshi pas imkoniyat bor. Otabek Jo'raqo'ziyevdan aniq zarba. Darvozabon Begimov 9, Shahzod Akromov 10, Farruxbek Muxtorov. Otabek Jo'raqo'ziyev 11, hozircha birinchi aniq zarba muallifi. 14, Eldorbek Begimov. 29, Aleksandr Sevadi. Yaxshi pas Mirsaidov qabul qildi, jamoadoshiga qoldirdi. Zarba ham yo'llanmoqda. Shahzod Akromov berilsa kerak. Iminov mana bunday pasni amalga oshirmoqda. Bu to'g'ridan to'g'ri zarba ekan. Hamid ham bilasiz, o'zi asli tayanch yarim himoyachi. Xato! Alisher Odilov birga bir vaziyat. Zarba! Darvozabon qutqaryapti. Alisher yana to'pni qabul qilmoqda. Saqlab turibdi, aylanib oldi. Yana zarba. Bu safar noaniq. Alisher Odilov yaxshi imkoniyatga ega bo'ldi. Luka Kukich esa himoyachilarning mana bu qo'pol xatosini yopayapti, bartaraf etmoqda. Endi Jo'ra ikkilanib qoldi, qanotgami markazgami qayerga pas berish borasida. Yana Otabek Jo'raqo'ziyev to'pni yo'qotdi. Bugun unda xatolar ko'p. Uzoqdan yo'llangan zarba yaxshi chiqdi. Abdunabiyev to'pni qaytarmoqda. Burchak to'pi bo'ladi Buxoroda. Otabek yordamga muhtoj, vaziyatni takroran bizga namoyish etib berishayapti. Zarba bormi? Yo'q. Lekin mana bu zarba xavfli bo'ldi va darvozabondan navbatdagi sef. Luka Kukich. Buxoro O'zbekiston Superligasi 19-chi turidan qoldirilgan bahsni qabul qilyapti. Buxoro Olimpik hozircha hisob 0-0. Gol ko'rmadik. Vaziyatlar bor, har ikkala jamoada zarbalar bor va ikkinchi bo'limda hisob o'zgaradi degan umiddamiz. Hozircha tanaffus. To'xtalgan edik. Birozdan keyin ikkinchi taymdagi rasmiy qismni o'tkazib olgach qolar ekan Buxoroda to'plar nisbatiga qaraladi shunda. Bosh bilan zarba aniq edi yana Kukich. To'pni qaytarmoqda. Qoyil. Adashmasam Ibrohim Ibragimov bosh bilan zarba yo'lladi. Buxoro darvozaboni yana bir xavfli vaziyatni muqarrar goldan jamoasini qutqaryapti. Ha, Ibragim qaytarmoqda to'plarni. Jasur Xolto'rayev. Hozir imkoniyat bor, birga bir vaziyat, darvozabon ortda qoldirildi, zarba! Uh! To'p ustundan qaytayapti. Aleksandr Stanislavlevich birga bir vaziyatda zo'r o'ynadi-yu, lekin oxirgi harakatni munosib amalga oshira olmadi. Endi penalti ishlashga bo'lgan harakat. Hakam mana himoyachilarning qo'pol xatosi, bosim qaysidir ma'noda hozir samara keltirdi. Darvozabonni ortda qoldirib, bo'sh qolgan darvozaga gol ura olmayapti serbiyalik legioner futbolchi. Gol urmaslikdan boshqa iloji ham yo'q edi, lekin ura olmadi. Qiziq, ha? Serbiyalik legioner. Endi
ular hal qilish kerak aslida va so'nggi harakatni ko'rdingiz. Rahimjonov hozir mana bu vaziyatni ko'rib olamiz. Muhta. Abduxoliqov, Mamad Siddiqov o'zi jarima maydoniga kirdi, yiqildi. Penalti belgilayapti hakam. 100-chi daqiqada Buxoro darvozasi tomon penalti belgilamoqda. Hali varni ko'radi. Varda Firdavs Norsafarov ishlayapti. Fakt jarayonni ko'rib, hozircha Komuljon Rasulov bosh hakam penalti belgilamoqda. Eshitayapti. Baqoyevning o'zi ham vaziyatni ko'rdi. Qadrli do'stlar, birinchi bo'lib Buxoro o'yinchisi topga tegdi, topni maydon tashqarisiga chiqarib yubordi. Bu burchak zarbasi nazarimda. Barcha jarima maydonidan tashqariga chiqish kerak. Zarba, gol! Jaloliddinov 105-chi daqiqada raqib darvozasiga to'p kiritayapti. Va hakam adashma, vaqt deyarli yakuniga yetgandi. 9 daqiqa qo'shib berildi. 110-chi daqiqada penalti bo'ldi. Hakam varni ko'rib, mana bu holat uchun qadrli do'stlar, mana bu holat uchun bosh hakam penalti belgiladi. Jasur Jaloliddinov zarbani aniq amalga oshirdi. Chap oyoqda aniq zarba. Darvozabon bu gal qaytara olmadi, qutqara olmadi. O'yin yakuniga yetayapti. 0-1 Olimpikning g'alabasi. Mana endi rasman Buxoro jamoasi Pro Ligaga tushib ketmoqda. Va biz albatta mutaxassislarning fikrini o'sha vaziyat bo'yicha kutib qolamiz. Agar hakam xato qilgan bo'lsa, mas'uliyat aynan bosh hakamga o'tib ketadi va jamoani Pro Ligaga tushib ketish sababchilaridan biri bo'lib qoladi. Komuljon Rasulov. 0-1 Olimpikda navbatdagi g'alaba, jamoa ochko